Bichilgan holatda. Manzilimiz Kirgili eski temir bozori deyiladi. Shu to'g'rida qizil samanmo'yka bor. Shu samanmo'ykani oldidan kirib kelganlaringda joyimiz o'ng qo'lda keladi. Kimga shunaqa aqlli ko'mir o'tin gaz kotellar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Chiroyli qilib yetkazib beramiz. Kimgadir ko'ralar qiziq bo'lsa, ko'ralarimiz ham bor, har xil razmerlarda. 1 metrdan 50 santimetrgacha. May oyidagi скидка miz davom etyapti, ulgib qolinglar. May oyida bizdan kotel xarid qilgan klientlarimizga bitta shu 50 santimetrlik ko'ramizdan o'zimizni ishlab chiqarishimizdan bitta bonusi bor. O'zi narxlarimiz atrofdan arzon, lekin shunga qaramay klientlarimizga bonuslar chiqarganmiz. Xudo xohlasa bizdan kotel xarid qilgan klientlarimizga bonuslarimiz bor. Yana bitta narsamiz bor. Mana bu yerda showroomimiz. Mana ham kotellarimiz. Bizda ha, bir yillik kafolatlarimiz ham bor kotelimizga.